Assalomu alaykum hammaga. Retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Mazasi juda ham betakror, boshqa shirinliklarimizga o'xshamaydigan Raffaello Trifle shirinligimizni ko'rsatib bermoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim deb biskvit qilishni boshlaymiz. Turetskiy biskvit qilamiz. Bizga kerak bo'ladi 4 dona tuxum, 30 gram suv, 200 gram shakar, 20 gram turetskiy avalex suv olamiz. Avalex bu pishiriqlarga solinadigan vazelin, halol ishlatsangiz bo'ladi. Endi eleydan 180 gram un, 30 gram jo'xori kraxmali, 6 gram rezerxetirli solib elab olamiz. Albatta elab solishingiz shart qizlar. Bu biskvitimizning afzal tarafi ham hamma masalliqlar bittada solinib, bittada mikser qilinadi. Biskvit qilishni bilmaydigan insonda ham bir martada o'xshab chiqadi. Tavsiya qilaman. Endi mikserimizning eng katta tezligida kamida 5 minut oppoq nisholdagi o'xshagunicha mikser qilib olamiz. Mana oppoq nisholdagi o'xshaganidan keyin mikser qilishni to'xtatamiz. Mana ko'rsataman shunaqa qattiq oppoqqina bo'lishi kerak. Xohishingizga qarab 30 gram kokos qirindilarini solib, lopata yoki qoshiq yordamida tepadan pastga qilib aralashtirib yuboramiz. Kokos qirindini xohlamasangiz, solmasangiz ham bo'ladi. Listimizga pergamentning qog'ozini solib, biskvitimizning xamirini tekis qilib sovolamiz. Biskvit qilishingizdan oldin albatta duxovkadan 180 gradusga tepa pasi bilan qizdirib yoqib qo'ygan bo'lishingiz kerak. 180 gradusda qizigan duxovkada pishgunicha pishirib olamiz. 20-25 minutlarda pishib chiqadi. Pishganini zubochistka yordamida tekshirib olishingiz mumkin. Quruq chiqsa, demak pishgan bo'ladi. Biskvitimizni sovutib olamiz. Soviganidan keyin pergamentning qog'ozlarini olib tashlab bo'laklarga bo'lib olamiz. Mana ko'rsataman, yumshoqqina bo'ladi. Xuddi shu biskvitimizdan har xil pirojniylar pishirsangiz ham bo'ladi. Chopper yoki jova yordamida maydalab olamiz. Mana ko'rsataman, mayda qilib maydalab oldim. Qolgan biskvitlarni ham xuddi shunday qilib maydalab olamiz. Mana biskvitimiz tayyor. Endi krem qilishni boshlaymiz. Kremimiz uchun 600 ml oq cho'ziluvchan bozor qaymog'imizga 1 choy qoshiq vanilli shakar solib, 250 g quyultirilgan sutni ham sovuramiz. Hamma masalliqlarni bittada sovuringlar. Mikser qilishni boshlaymiz. Bir xil massa bo'lguncha mikserimizning eng past tezligida 1 minutcha mikser qilib, keyin eng katta tezligida 3-4 minut qaymoq kremimizga mikser izi tushguncha mikser qilib olamiz. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Mana mana shunaqa holiga kelganicha mikser qilasizlar. Ko'p mikser qilib yormanglar, qaymog'ingizlar tirib tushishi mumkin. Mana ko'rsataman, shunaqa holiga kelguncha mikser qilasizlar. Endi bunga 50 gram kokos qirindilarimizni sovuramiz. Yaxshilab lopata yordamida aralashtirib olamiz. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Pishiriq qopchasiga solamiz. Propitkasini xohishingizga qarab tayyorlab olasizlar. Men qaynab sovutilgan suvga sukushonka aralashtirib tayyorlab oldim. Mana propitkam ham tayyor. Endi shirinligimizni yig'ishni boshlaymiz. Mana idishlarim ozgina kattaroq, sizlar xohlasangiz kichkinaroq stakanchalarga tayyorlasangiz bo'ladi. Shu masalliqdan menda 400 ml stakanchalarda 6 dona chiqdi. Sizlar kichkinaroq stakanchalarda tayyorlasangiz 12-15 ta chiqasangiz bo'ladi. Stakanchalarimizdan tagiga biskvitimizni solib, propitka qilib, qopchaga sovigan kremimizni birinchi chetlari bilan chiqazib olib, keyin o'rtasiga solamiz. Chetlari bilan tekis qilib, videoda ko'rib turganingizdekki, chiqazib olsangiz, shunda ko'rinishi ham juda ham chiroyli chiqadi. Endi yana biskvitimizdan sovolamiz. Qo'limiz yordamida ozgina silkitib, tekislab olamiz. Mana tekis qilganimizdan keyin propitka qilib olamiz yana ozgina. Va yana xuddi shunaqa qilib chetlari bilan bir xil qilib krem chiqazib olamiz. Yana qo'limiz yordamida ozgina silkitib tekislab olamiz. Endi usti uchun nachinkali kremimizni boshlaymiz. 200 gram oq shokoladni mikrovalnovkada yoki suv bug'ida eritib olamiz. Ehtiyot bo'lasizlar, kuyib ketishi mumkin shokoladingiz. 200 gram xona haroratida erib turgan sariyog'imizni solib, yaxshilab bitta aralashtirib yuboramiz.
va mikserimizda 1 minut bir xil massa bo'lguncha mikser qilib olamiz. Juda ko'p mikser qilishingiz shart emas, sariyog'imiz chirib ketishi mumkin. Mana bir xil massa bo'lganidan keyin 100 gram quyultirilgan sutni solib, yana 1 minut mikser qilamiz. Bir xil massa bo'lsa yetadi qizlar. Ko'p mikser qilish shart emas. Mana bir xil massa bo'ldi. Endi bunga 4 dona Raffaello konfetchalarimizni mayda qilib to'g'rab olamiz. Raffaello konfetchalarimiz kremimizga juda ham o'zgacha ta'm beradi. Solishingizni maslahat beraman. Yaxshilab qoshiq yordamida aralashtirib olamiz. Mana nachinkali kremimiz ham tayyor bo'ldi. Pishiriq qopchasiga solib olamiz. Mana ko'rsataman, shunaqa tekis bo'lib, bir xil massa bo'lishi kerak. Shirligimizdan ustiga juda ham qalinmas, ozgina yuqaroq qilib mishuk yordamida chiqazib olamiz. Qoshiq yordamida tekislab chiqsangiz ham bo'ladi. Mana ustini iloji boricha tekis qilsangiz, shirinligi ham juda ham chiroyli ko'rinadi. Ustiga kokos qarandirlardan sepib, ustini xohishingizga qarab bezatib, kamida 6 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yasizlar. Keyin bemalol dasturxonga tortishingiz mumkin. Sizlarga ham tavsiya qilaman, albatta tayyorlab ko'ringlar. Mazasi juda ham takrorlanmas, o'zgacha mazza bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariy yozishingizdan chiqazmanglar. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Retseptlar kolleksiyasi kanalini Telegram kanali orqali ham kuzatishingiz mumkin. Ssilkasini opisaniyada va kommentariyada yozib qoldiraman. Videoni o'z yaqinlaringizga ham ulashib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.